Assalomu alaykum. Qadrli YouTube'miz a'zolari, Xudo xolasa mana keyingi zakazlarimiz mana tayyor bo'ldi. Xudo xolasa mana Xudo xolasa ideal darajada chiqdi. Bular eshiklarimizni olib keldik. Mana 4 ta eshik, 2 ta rom olib keldik. Bunimiz ham Sharxonga olib keldik. O'zimiz Andijon viloyati Sharxonga olib keldik. Buni olib kelib o'rnatdik. Xudo xolasa chiroyli qilib 2 qanot rom, 1 qanot hammasini Xudo xolasa sizlarga mana qilib beraman. Xudo xolasa chiroyli qilib hammasini. Xo'sh, bularimiz keladigan bo'lsak, bularning razmerlari 1.15 ga bo'yi 2.40 eshiklar bo'lgan mana. Zamoylari ham o'ta ideal darajada doimiy tureski zamoylar qo'yapmiz. Aynalar girmadilangan. Hozir penalar mana qilib qo'ydik. Hozir ochish mumkin emas. 1-2 soat, 3 soatdan keyin yonsa bo'laveradi. Mana romlarimiz ham Xudo xolasa chiroyli chiqqan. O'rtacha ochiladigan. Bir qanotligimiz mana. Bu ham o'ta chiroyli chiqqan mana ular ham hammasi. Inshaalloh mana ko'rishlar mumkin. Xo'sh, kimga shunga kerak bo'ladigan bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Doim xizmatdamiz, Xudo xolasa. Mana shunaqa rangi, shunaqa jigar rangi, mo'l kerakmi, shu qanaqadan desanglar, telefon qilaverasizlar, qilib beraveramiz. Nomerimiz 91-487 0033. Vodiy bo'lib borib o'rnatib beramiz. O'zbekiston bo'lib yetkazib beramiz. Kelishilgan holda ular borib o'rnatib beriladi. 5 joylar hamma yoq Xudo xolasa garantiyalik. Kimda savollar bo'lsa, kommentariyada savollaringizni kutib qolamiz, Xudo xolasa. Hammalarga ishlarga omad. Bundan ham Xudo xolasa sizlar ham anaqa eshiromlar Xudo xolasa uylar, oilalar eshiromlar qilib beraylik. Hammalarga yaxshi niyat qilamiz biz ham. Hammalarga omad.